Bu videolarimiz faqatgina 18+ uchun. Endi qiz, ko'proq ayollar uchun videolarimiz. Kimdir mana turmushga chiq, uylanayotgan yigit bolalar ham qiziq bo'lsa, bemalol ko'rishligi mumkin. Lekin bular строго o'sha yosh bolalardan telefonni olib qo'yinglar deb aytamiz, chunki bu yerda Yo'q, bu yoqda bor. bemalol. Sizni gapingizga qo'shimcha qilaman. Buni savodsiz odam aytadi. Chunki Instagram, Telegram, YouTube, hamma narsa biz odamlardan ko'ra aqlliroq. Masalan, man Vine ko'radigan odam bo'lsam, mandan salonchini videosi hech qachon chiqmaydi. Man seks ko'radigan odam bo'lsam, mani oldimdan qo'shiqchilarni hayoti hech qachon chiqmaydi. Masalan, mani onam Instagramda hamma звезда larni hayotida nima bo'layotganini biladi. Lekin man nimagadir ularni hech qaysini ko'rmayman. Kuzatmaysizda. A, demak, Instagram faqat sizga qiziq bo'lgan temalarni chiqaradi. Bolani qo'liga telefon berayotgan otani o'zi birinchidan Shuni xato. ko'radi. Ikkinchidan, o'zlari o'sha pornoni ichida yotadilar, o'zlari kuzatadilar hamma narsani.